4 yosh qizim opasini 3-4 dona munchoqni yutib qo'yibdi. Nima qilsak bo'ladi? Ahvoli yaxshi, yig'lamayapti. Maslahat bering iltimos. Hattoki bolalar igna yutib qo'ygan taqdirda ham agar bolada hech qanaqa shikoyat bo'lmaydigan bo'lsa, xirurglar yutib qo'yilgan narsani axlat bilan birga chiqib ketishini kutishadi. Ota-onasiga tushuntiriladi, bolani har bir axlatini titib ko'rishlari va jism chiqib ketmagunga qadar buni takrorlashlari kerak. Ko'pincha yutib qo'yilgan buyum axlat bilan birga chiqib ketadi. Aksariyat hollarda kamdan kam uchraydigan holatlarda agar jism o'tkir tig'li bo'ladigan bo'lsa, ichaklarga borib tiqiladi va kuchli og'riq beradi. Bu yog'iga xirurglar shug'ullanadi, operativ usulda yutib qo'yilgan buyum olib tashlanadi. Bola biror jismni yutib qo'yganda ertaroq vrachga olib borsangiz va bola hali ovqatlanmagan bo'lsa, rentgen qilinadi. Agar jism oshqozonda bo'ladigan bo'lsa, og'iz orqali endoskop bilan kirib jismni olib tashlash imkoniyati ham bor. Agar bola oshqozonida ovqat bo'ladigan bo'lsa, bu jismni olishga xalaqit berishi mumkin. Bunaqa vaziyatlarda axlat bilan birga jism chiqib ketishi kutiladi.